Captiva 4 bo'lsa, zo'ri bo'lsa, плам arzon bo'lsa do'stlar, shuni obunachilar uchun тонировка ruxsatnomalar ham bor ichida. Ko'rsam ming konditsionerni qo'shib, buzin yuraverasizlar. Xullas, tayyor avtomobil. Assalomu alaykum, hurmatli Shavot avto kanali obunachilar, do'stlar, полный шумка qilingan. Тонировка ruxsatnomasi bor. Benzinda 2016-yilning oxirida ishlab chiqqan чистый Captiva 4 bo'ladi. Narxi e'tibor beramiz, 164 million so'm. Pastda nomerlar turadi. Xohlasangiz bank, xohlasangiz barter varianti bilan ishlashimiz mumkin do'stlar. 80 million pul akkasiz 4 yil qolganini kreditga chiqarib ham beraveramiz, farqi yo'q. Xullas, tayyor avtomobil, layk bosib, videoni kuzatib boraveramiz do'stlar. Yana ko'rishingiz mumkin. Mashinamiz diniq do'stlar. Umuman 1 gram aybi kamchilik yo'q. Holati вообще zo'r holatda turibdi. Ko'rishingiz mumkin. 1 gram aybi yo'q. Qirchak chiziq defekt yo'q mashinada. Полный akvaprintlar qilingan do'stlar. Qirchilib ketadi yerlar bilasizlar, bunda umuman uning narsasi yo'q. Defekt yo'q yana. Вообще zo'r bahoda turibdi do'stlar. Yana потолок lar ham полный alkantara qilingan. Yana торпедка larni кожа qilib ishlangan. Tayyor avtomobil do'stlar. Вообще ходовой вообще zo'r, yumshoq mashina. 7 места, yana orqa места larni hali odam o'tirmagan, заводской holatida turibdi. Kelasizlar, haydab ko'rib, tekshirib, notariusda pulini sanaverasizlar do'stlar. 164 million so'm. Xohlasangiz barter varianti bor. Любой avtomobil. Xohlasangiz через bank ham aytib chiqarib beramiz. 80 million bilan kelasizlar, shu avtomobilni nomingizga оформить qilib, 4 yil kredit chiqarib beramiz. Oylik to'lov ham oz chiqadi. Xullas, zo'r avtomobil. Layk bosamiz, videoni Captiva zabirlarga tashlab qo'yamiz do'stlar. Durishuna qaranglar buni. Niyat etganlar bo'lsa, birdan laykni bosib, kommentariyada fikrlaringizni qoldiramiz do'stlar. Тонировка ruxsatnomasi ham bor. Zo'ridan чехол lar ham bor. Xullas, tayyor avtomobil, layk bosib, kommentariyada fikr qoldirasizlar. Hammaga omad.